Toshkent suv ta'minoti Bo'stonliq tumanida ichimlik suv va oqova tarmoqlariga noqonuniy ulanishlarni aniqlash va kelgusidagi mana shunday holatlarning oldini olishga qaratilgan nazorat reyd tadbirlarini o'tkazdi. Hozir shu haqida. Abonentlar xizmati bo'limi va hududiy inspeksiya hamkorligida tashkillashtirilgan ishchi guruh tomonidan Bo'stonliq tumanida jismoniy va yuridik shaxslarning toza ichimlik suvidan foydalanish, suv tarmog'iga noqonuniy ulanishlari bo'yicha o'rganishlar olib borildi. Quyidagi yuridik va jismoniy shaxslarda toza ichimlik suvidan foydalanish va suv tarmog'iga noqonuniy ulanishlar aniqlandi. Yuridik shaxslar orasidan Yasminaxon biznes mas'uliyati cheklangan jamiyati tomonidan ikki tomonlama shartnoma tuzilmasdan diametr 15 santimetr bo'lgan suv quvuri noqonuniy ulanib, toza ichimlik suvidan foydalanib kelingan. 2023 yil 14 aprelda bitta ogohlantirish berilgan bo'lib, 7 million 340 331 so'mlik kamomatlar aniqlangan. Jismoniy shaxslar orasida Pargos mahalla fuqarolar yig'ini 16 uyda istiqomat qiluvchi fuqaro Dildora Murodovaga 2023 yil 9 aprelda ogohlantirish berilgan bo'lib, hozirgi kunga qadar qarzdorlik miqdori 3 million 822 2000 so'mdan iborat. Yangiliklar.